Bugün bizde Farabi Ashrafni o'y challenge birinchi bo'lib Mishenga tekkizgan yutadi. Jahongir bugun meni yutqizgani ketdi. Bo'ldi, ketdi. Qatti tekiman. Mishenga tekshirgan. O'xshasa yana bitta ham bitta. Hamma gap mana zamonida. Bitta yopish kerak bo'ldi, teyp. Bilganini bo'lib tushun. Abdushay, brat, necha mingta like qilsa revansh. 10 ming. Bo'ldi. 10 mingta like bo'ldi. Bosman mana u. Hozir aytdim.